Алло. Ишсенме? Алло, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Назокет онасызмысыз? Ха, мен ба, ким иди бу? Onajon salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Bezovta qilmadikmi sizni ayni paytda? Yaxshi, o'zingiz qanday? Yaxshimisiz, jonim? Yaxshi, rahmat. Onajonim, tavallud ayomingiz muborak bo'lsin. Ha, rahmat. Kimsiz? Ilohim, oilangiz, yaqinlaringiz baxtiga doimo sog', salomat bo'ling. Onajonim, biz ayni paytda sizga ota-onamga tabriklarim loyihasidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Boshlovchi Kamina Nigora Xudoyqulova bo'laman. Bugun tavallud topgan kuningiz munosabati bilan hayotida borligingiz uchun bir ajoyib insondan sizga yetib kelgan tabriknomamiz bor. Onajonim, nima deb o'ylaysiz, ushbu tabrik xatini yaqinlaringizdan, qadrdonlaringizdan kim yo'llayotgan bo'lishi mumkin? Unda diqqat qiling, ushbu tabriknomani sizni juda-juda qattiq hurmat qiluvchi hamda ardoqlovchi o'g'iljoningiz Mirjaloljon akamiz yuboryaptilar. Hamda ushbu tabriknomaga keliningiz Zulayho, qizlaringiz Mahliyoxon, kuyovingiz Mahmudjon, nabiralaringiz Imron va Umidjonlar ham hamroh bo'lishgan. Agar ruxsat bersangiz onajonim, o'g'lingizni sizga taqdim etgan chiroyli bir tabriknomalarni hamda ajoyib bir she'rlarni o'qib eshittirsam, xo'pmi? Assalomu alaykum, mening nurli farishtam. Beg'ubor onajonim, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Alloh taolo umringizni ziyoda qilsin. Bizlarga bag'ishlagan yoshligingiz, go'zalligingiz, salomatligingiz uchun ajr mukofotini bersin. Onajonim, sizni bergan tarbiyangiz sababli hayotda o'z o'rnimizni topdik. O'zingiz kiymay bizni kiyintirdingiz, yemay yedirdingiz, o'qitdingiz, barcha havas qiladigan bir-birimizga mehr oqibatli farzandlar tarbiyaladingiz. Sochingizga oralagan oqlar, yuzingizga tushgan ajinlar bizlar uchun chekkan zahmatlaringiz nishonasidir onajon. Mehribonim, daryo qalbligim, bu dunyodagi jannatim, yaratganga takror va takror shukrona aytaman sizdek ayolga farzand qilib yaratganligiga. G'amxo'ram, dardkashim, oftobim onam. Mehnatlaringizni rohatini ko'ring ilohim. Dard chekmang bu dunyoda. G'am ko'rmang. Baxtimizga sog' omon bo'ling. Poyingizga bosh qo'yib bugun ko'nglingizni olaman ona. Har narsadan qo'yib men ustun, sizni yaxshi ko'raman ona. Dard yo'qlasa uxlolmaysiz hech, ming bor yig'lab kulolmaysiz hech. Aytay bugun, bo'lmasidan kech, sizni yaxshi ko'raman ona. 10 ta bo'lsa o'rni bor deysiz. Har kun tashvish g'amimni yeysiz. Sizsiz dunyo men uchun nursiz. Sizni yaxshi ko'raman ona. Boshimga ish tushganda agar duo qilib qo'llaysiz har gal, yo'qlay deyman kunda bir mahal, sizni yaxshi ko'raman ona. Yoshga to'lsa ma'yus ko'zlarim, ko'nglingiz hech to'lmaydi yarim, yaxshi ko'rar o'g'il qizlarim, sizni yaxshi ko'raman ona. Bo'ling deyman yonimda har dam, siz bor sabab qaddim shaxta. Har so'zingiz qalbimga malham, sizni yaxshi ko'raman ona. Qalb qo'rg'onim, to'g'ri sizniki, kulib turgan nurli yuzniki, shunday ona. Faqat bizniki, sizni yaxshi ko'raman ona deya ushbu ajoyib she'rni ham o'g'lingiz muz yo'llayaptilar. Onajonim, ilohim, bugungi tug'ilgan kuningiz munosabati bilan ota-onamga tabriklarim loyihasi xodimlari hamda boshlovchi Kamina ham sizni chin qalbimizdan qutlaymiz. Rahmat. Ilohim, umringiz bundan da ziyoda bo'lsin. Onajonim, salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'lsin. Rahmat qizim. Ilohim, oilangiz va yaqinlaringiz baxtiga doimo sog', salomat bo'ling. O'zingizni esa ular uchun ehtiyot qiling. Rahmat qizim. Rahmat. Bayram yaxshi bo'lsin. O'zingizni ehtiyot qiling, onajonim. Rahmat, rahmat. Sog' bo'lsin. Katta rahmat. Sizlar ham ishlar ko'p. Sochlaringiz ko'p. Rahmat onajonim, sog' bo'ling. Sog' bo'ling.